Barcha obunachilarga salom, qolganlariga esa mening ismim Dartman va men avtomatli fermerman. Ha do'stlar, agar nima bo'lyapti, nima qo'yapti tushunmayotgan bo'lsangiz, qayerda menda avtomat, nega men o'rmondaman, nimalar deyapman, nimalar menda turibdi, avvalgi qismni tomosha qilinglar. Men sizlarga qisqacha tushuntiraman. Avvalgi qismda biz mana bu uydan mana shu avtomatni va yozuvlarni topdik va biz bugun 7 yillik sirni ochishga ketyapmiz. Menimcha ko'rmaganlar qiziqib qolishgan bo'lsa kerak. Videoni ikkita qismi bor. Mana bu tepadagi yozuvni bosib ko'rmaganlar ko'rishingiz mumkin. Aks holda hech nimani tushunmaysizlar. Yana men bu yerdan ana bu tomondan o'tib aylanib kelgan edim. Bu yerdan esa qisqa yo'l bor ekan. Shu yerdan hozir qaytamiz do'stlar. Juda ham vyjvaniyamiz bu youtuberlar qishlog'ida zo'r ketyapti. Menimcha hali bu sarguzashtlarimizni endi boshlanishi. Shuning uchun ham albatta video boshida like bosib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, aks holda seriallar chiqmay qolishi mumkin. Ha, bundan tashqari do'stlar, nima bunker tushunmadim. Qishloqni yonida avtomatni olib qo'ydi, do'stlar ko'rib qolishmasin. Aks holda politsiyaga o'zim berib yuborishadi. Bu yerda mayli, hozir bunga bizning vaqtimiz yo'q. Bizning ishimiz 7 yillik sirni ochish. Ha do'stlar, kim tushunmayotgan bo'lsa aytib o'taman. Tepadagi yozuvni bosib o'tishingiz mumkin. Aks holda umuman qizig'i bo'lmaydi, tushunmaysiz nima bo'layotganini. Hozir esa mana bu sotuvchidan yana biroz bir nimalarni surishtirishimiz kerak bo'ladi. Salom Jetil. Salom. Nima bo'ldi, topdingmi? Ha, topdim, lekin unchalik ham ishim yurishmadi, shuning uchun seni yana bir narsani so'rayman. Bemalol. Xullas, bizning o'zimizda hozirgi mer bor-ku. Aha, Ana shu bizning qishloqqa qachon mer bo'lgan? adashmasam 2015-16-yillarda. Do'stlar, ana men sizlarga aytgandim-a. Nima bo'lyapti? Hech nima. Ha, siz youtuberlar yomon g'alatisizlarda. Xuddi siz jetillardek. Ha, kesatma. Okey. Do'stlar, biz u bilan dushman emasmiz, shunchaki shunday hazillashamiz. U mening do'stim. Yomon xayolga bormanglar. Xullas, mana bildingiz. Aynan o'sha jetil 7 yillik qotil. Ha, u o'z uyida mer bo'lish uchun, shon-shuhrat, mansab uchun bir odamni mana shu yerda yerto'rida qamagan va biz hozir unga tuzoq qo'yamiz. Qanaqa tuzoq deysizlarmi? Juda ham ajoyib tuzoq. Hozir biz uyni ta'mirlaymiz, ammo polga teginmaymiz. Kelganda esa, polni unutibmiz-ku qilishni deymiz-da, polni shunday sindiramiz va uni tuzoqqa tushiramiz. Bu nima ekan deb va politsiya chaqiramiz. Ha do'stlarim, mana shunday qilib uni qo'lga tushirishimiz kerak. Aks holda boshqacha usulni bilmayapman, shunchaki politsiya chaqirsam, hozir mer bu yerda yo'q, ketib qolishi, qochib ketishi mumkin. Bundan esa bizga foyda yo'q do'stlar. Hoziroq biz ishga kirishimiz kerak. Mana bu devorlarni almashtirib turamiz. Ungacha esa jetil kelib qoladi, ya'ni mer. Xo'sh do'stlar, kelinglar, endi biz hozir ishlarni olamiz va ta'mirlashni boshlaymiz. Bu uyni ham qishloqqa ko'magimiz tegadi, ham politsiyaga, ham adolat qaror topadi. Menimcha juda ham zo'r bo'lyapti. Fikrimga qo'shilsangiz, bitta like bosing videoga. Ha, videoga, menga emas, videoga. Xo'sh, hozir endi devorni sindirishni boshlaymiz. Mana bu tomondan birinchi navbatda buzish kerak. Mana bunday yaxshilab, ajoyib. Poy devorlarni hozircha buzib turmaymiz, chunki tom ustimga tushib ketsa bu yomon bo'ladi. Mana bu devorlarni qo'yib bo'lgach, poy devorni sindirish mumkin bo'ladi. Ungacha esa hali yo'q. Yana doskalarni almashtirmaymiz, chunki menga doskalar berishmadi, faqat mana shu moviy g'ishtni berishdi. Bilmadim moviy g'isht nega qo'yishyapti. Balki juda ham boyib ketgandan shunaqangi moviy g'ishtlarni buyurtma qilgandir, ya'ni kim biladi deysizlar. Kelinglar, endi shishalarni o'rnatib chiqamiz birdaniga. Keyinchalik qiynalib yurmaslik uchun. Mana bo'ldi. Endi esa bu tomonlarni qo'yish kerak. Mana bu yerda katta panorama oynasi bor ekan, ya'ni derazasi. Bu yerga ham shishalarimizni o'rnatamiz. Mana bunday zo'r bo'lyapti do'stlar. Menimcha bu uy juda ham yaxshi bo'lyapti. Qaniydi egasi ham xuddi shu uydek yaxshi bo'lsa. Afsus do'stlar, mana shunday yaxshi odam deb o'ylaganimiz aslida mayli do'stlar, mayli nima ham qilardik. Ammo yaqinda adolat qaror topadi. Hozir bu mer kelsin, ko'radi bizdan. Bo'ldi, zo'r do'stlar, ajoyib. Endi bu devorni sindirishimiz kerak va sekingina moviy g'ishtlarni qo'yib chiqamiz. Mana bo'ldi do'stlar. Ajoyib. Ana endi esa xo'sh, yana bizga ichga qo'yishga mebellar beribdimi? Bizga eshik va stop. Buni bu yoqqa olamiz va kravatni ham olamiz.
Avtomat har ehtimolga qarshi o'zim turdi, chunki Jitel qo'lga tushmasligi uchun bilmadim nima qilishi mumkin, chunki 7 yil qo'lga tushmay yurdi. Balki meni ham o'ldirmoqchi bo'lar, aytib qo'ymasin, sotib qo'ymasin deb, shuning uchun o'zim bilan olib turaman. Bizga do'stlar hozir bir dona zina yetmay qoldi. Biron joydan olib, mayli, hozir menda tosh bor 11 dona. Mana shundan yasab olamiz o'zimizga zina, aniqrog'i uy uchun. Biz esa mana bunaqangi joyda yashaymiz do'stlar, afsuski. Xo'sh, lekin bu yerda yashashni men tanlamadim. O'zingiz kommentariyada shu yerda qol deb yozdingiz. Shuning uchun ham nima ham qilardim? Qolsak qolaveramiz. Xo'sh. Do'stlar, lekin men hozirgacha aqlimga sig'dira olmayapman. 7 yil davomida tasavvur qilinglar, uni adashib ketib qoldim. Uni ota-onasi, balki xotini bordir, bolalari bordir, oilasi uni necha yil davomida qidirishgan, balki hali ham umidlarini uzishmagandir. Tirik bir kun kelib qaytib keladi deb o'ylashar. Umidini uzishmagandir. Kim biladi do'stlar, buni buncha bu buni qaranglar, bittada sinib ketar ekan. Bu haqida men hali server egasiga yozaman. G'ishlarni biroz qattiqroq qiling deb, ya'ni adminga. Ungacha esa shunday turib tura qolsin, ehtiyotroq bo'lamiz. Do'stlar, mana bular hammasini olib tashlashimiz kerak. Bilmadim, boshqa mebel olib kelishsa kerak. Men mebel o'rnata olmayman, chunki unchalik nima desam ekan, toza ish qila olmayman. Mebellar esa qirilib ketishi mumkin. Biror joyga urib olaman. Buni men 100% bilaman. Mendan umuman bunaqa ishlarni so'ramanglar. Xo'sh. Mana buni ham yaxshisi joyga solib qo'yaman, chunki biror joyini sindirib yuborishi mumkin. Bo'ldi. Menga mana bunaqangi oddiy qurilish bo'lsa, shaxtaga tushish bo'lsa yoki zombilarni o'ldirish bo'lsa, mayli, lekin bunaqangi nozik ishlarda men umuman nolman. NPC man. Ha do'stlar, kelinglar, bularni olib qo'yamiz. Go'shtga ham 2 kun bo'ldi, tashlab yuborsam ham bo'ladi. Lekin bu yerda hech qanaqangi oshxona yo'q. Agar biror oshxona ochilsa bu yerda zo'r bo'lardi, ha. Bilasizlarmi, yana bizga bu yerda bir-ikki narsalar kerak. Lekin men birinchi navbatda do'stimning yoniga borib kelaman. Xo'sh, ana bu yerda do'konga. Ha. Endi do'stlar, mana ko'rib turganingizdek deyarli bitirdim. Kimning ovozi bu? Hoy, Darb, bo'ldingmi? Mana tomni almashtirib bo'ldim. Tush. Xo'p. Hozir mana bu yerdan sekin tushamiz do'stlar, sekin mana bu yerdan. Yaxshi. Janob mer, bo'ldi, hammasini bitirdim. Kirib ko'rishingiz mumkin. Hozir polni almashtiraman va tayyor bo'ladi. Shoshma, senga bir narsani aytishim kerak. Nimani? Polni almashtirma. Nega? Buni qarang, hamma yoq chiroyli-da, pol esa xunuk. Yo'q, kerak emas. Kerak emas? Nimaga? U yerda bir nima yashiryapsizmi? Yo'q, shunchaki yaxshi turibdi. Meni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Nima? Tushunmadim. Bilaman u yerda skelet yotganini. Qayerdan? Jin ursin. Senga qayerdan ham ishondim? Ishonding, sen menga hech nima deganing yo'q. Ana endi adolat qaror topadi. Bu yerdagi 7 yillik qotilliging sirini hamma bilib oladi. Hozirning o'zida video ketyapti va buni hamma ko'ryapti. Mana bularni o'qib ol. Shular senga isbot. Jin ursin. Shoshma, bu yoqqa olib kel. Endi tugadi. Hozir politsiya keladi bu yoqqa. Politsiya ishonching komilmi? Stop, axir do'stlar, politsiya chaqirishga jin ursin. Nima bo'ldi? Telefoning yo'qmi? Rostdan ham telefonim yo'q. Do'stlar, ana xolos endi. Xo'sh, nima qilasan endi? Do'stlar, hozirning o'zida kommentariyaga tushib, shunchaki 611 raqamini teringlar va politsiyaga qo'ng'iroq qilinglar. Do'stlar, hoziroq bizni qishloqqa politsiya chaqirishingiz kerak. Men uni mo'ljalga olib turibman. Agar hozir bilmadim, do'stimning oldiga ketsam, u qochib ketishi mumkin. Shuning uchun ham do'stlar, sizlardan o'tinib so'rayman. Hech qanaqa obunachilaring senga yordam berisha olmaydi. Yutqazding. Yutqazim, hali buni ko'ramiz. Sen obunachilarimni nima deb o'ylayapsan? Hozir bu yerga politsiya keladi. O'zing ko'rasan. Do'stlar, meni uyaltirib qo'ymanglar. Bo'la qolinglar. Shunchaki 611 raqamini teringlar va politsiya chaqiringlar. Ko'ramiz kim kelar ekan. Ko'rasan va qamoqqa tushasan. Bo'pti, mayli. Balki senga pul kerakdir. Pul? Bizga hech qanday pul kerak emas. Biz obunachilarim bilan adolat tomondamiz va seni politsiyaga topshiramiz. Ana ko'ryapman, уже yigitlar yozishni boshladi. Ana politsiyaga chaqirishyapti kommentariyada. Bo'ldi. Ana endi sen tugading. Mayli, senga kambaho beribman. Mayli, sen obunachilaringdan uzr so'rayman. Ularga ham pul berishga tayyorman. Pul? Bizga pul kerak emas deb senga ikkinchi bor aytyapman. Bo'ldi. 7 yillik sir mana nihoyat biz ochdik. Lekin bekor qilding. Men seni yoqtirgandim. Seni o'zimga ishchi qilib olmoqchi edim. Menga unaqangi harom pullaring kerak emas.
Balki undan boshqa yomonliklaring ham bordir, ha? Do'stlar, do'stlar, politsiya kelibdi. Janorsan. Ana endi rostakasiga tugading. Ana bo'ldi, jetel. Chiq, bo'la qol. Xo'sh, do'stlar, politsiya hozir tepadan o'tib ketyapti. U qotilni tutib olishdi. Men albatta qurollarni topshirmadim, chunki ular menga ikki do'stdan esdalikka qoladi. Ha, bular bizga kerak bo'ladi. Men ularga shunchaki aytmadim. Agar jetel sotib qo'ymasa, sotsa ham nima bo'ladi? Men shunchaki tuhmat qilyapti deyman, lekin do'stlar, bu jinoyat emas, chunki buni biz o'rmondan topdik va yaxshilik yo'lida ishlatamiz. Bu avtomatni hech kimni o'ldirmaymiz. Men jetelni osib tashlashim mumkin edi bu bilan, lekin osib tashlamadim. Ko'rib turganingizdek, menga ishonsa bo'ladi do'stlar. Undan tashqari kommentariyda hammaga rahmat deb qolaman. Agar sizlar bo'lmaganingizda uni qo'ldan chiqarib yuborishim mumkin edi. Bilmadim qanday qilib politsiya chaqirardim. Albatta obuna bo'ling, like bosing. Telegram kanalimga o'tib obuna bo'ling. Undan tashqari keyingi qismlarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'ying. Sizlar bilan men Darman bo'ldim va biz sizlar bilan hozir YouTuberlar qishlog'ida edik. Hammaga xayr.